Kel, bora qolaylik endi. Kela qol. O'g'lim, bir necha kundan beri qayerlarda yuribsan, shirkatga ham bormasmishsan. Aslı ham bu holatdan norozi. Bo'ldi, oyi, sakinroq. Hamma bizga qarayapti. Siz bu yerga meni so'roq qilgan chaqirdingizmi? Ona sifatida bunga haqqim bo'lsa kerak. Muzaffaram senga o'xshab hech narsaga qaramay qo'ygan. Arvoh kabi atrofda kezadi. Italiyalarga ham javob bermabsizlar. Maqsadingiz shirkatni cho'ktirishmi? Oyijon, 1-2 kun shirkatga bormaganimiz uchun butun boshli shirkat cho'kib qolmaydi. Nimalar bo'lyapti, Onur? Bilishga haqqim bor. Hech narsa bo'lgani yo'q. Hammasi joyida. Qolaversa, ish masalasini siz o'ylamang. O'zim hal qilaman. Masala faqat ishmi? O'g'lim, sendan xavotirdaman. Sen o'sha qiz bilan hali ham uchrashyapsanmi? Boshingga biror baloni keltirdimi yo'qsa? Yo'q, oyijon, hammasi joyida. Boshimga balo orttirmadim. Aka-uka ikkingiz meni yurakka sir qilasizlarmi, o'g'lim? Muhabbatdan ko'zlaringiz ko'r bo'lib qoldimi, a? Ana, nafasi og'ir Asli xonim qo'ng'iroq qilyapti. Zerin xonimning yagona ramzi. Eshitaman. Alo, Onur, salom, qalaysan? Aybga buyurmaysan, kech bo'lganda qo'ng'iroq qilyapman, lekin ko'rishimiz kerak. Tinchlikmi, Asli? Biror muhim masala bormi? Shirkatga kelmagani uchun ko'risha olmayapman. Telefonlarimga ham javob bermaysan. Qisqasi gaplashishimiz kerak. Bo'pti, tushundim. Lekin ertalabga qoldirsak bo'ladimi? Bo'lmaydi. Shu kecha hal qilishimiz kerak. Men ertalabni kuta olmayman axir. Demak, jiddiy masala, o'g'lim, qizni kuttirma, tezroq bor. Bo'pti unda, Asli. Men hozir yetib boraman. Bo'pti, kutaman. Zerin xonim, bu ishda sizning qo'lingiz yo'q deya umid qilaman. Albatta yo'q. Bir necha kundan beri qizni ovora qilyapsan. Ishlar to'planib qolgandir. Boshqa chorasi qolmagani aniq. Kuttirmagan qizni hoziroq bor. Unda yaxshi. Men keta qolay. Sizni tashlab qo'yaymi? Yo'q, men taksi olib boraman. Hisobni ham o'zim to'layman, sen kechikma. Mushuk uychasi yasaymizmi? Ha, yasaymiz. Unda borib kerakli narsalarni keltiraylik. Qani, kela qol. Kela qol, kela qol, meni Arslon o'g'lim. Tarkan, sen xonangga chiq. Men ham hozir boraman, Asalim. Men ham mushuk yunini yasashni xohlayman. Lekin u Mertni uy vazifasi. Sen hozir xonangga chiqa qol, biz sen bilan keyin mushuk uychasi yasaymiz, xo'pmi? Bora qol. Menga qara, pismiq. Uyga qaytish uchun Muzaffarni eshigini tiqillatib yurma. U ko'prikning ostida ko'p suvlar oqib ketdi. Muzaffar seni xohlamaydi. Xayolida ham ko'nglida ham yo'qsan. Sen uni xafa qilyapsan, Nefesi. Rejalaringga ko'ra, bema'ni o'yinlaringga Mertni ham qurol qilib uyga qaytmoqchimisan, lekin behuda. Sen bechora va sho'rlik uyinga qayt. Bolalaringga qara. Shoshma, o'g'lim. Shoshmachi. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Tuba? Hammasi joyda. Nefesi bilan suhbatlashyapmiz, ah? Mert, mushuk ini yasashga tayyormisan? Tayyorman. Unda men Sharifiga aytaman, senga apelsin sharbati tayyorlasin. Sizlarga esa choy qo'ysin. Ovqatdan keyin yaxshi ketadi. Rahmat, Tuba. Tuzukmisan? Tuzukman, bo'ladi, yaxshiman. Unda eng chiroyli mushuk inini yasaymiz, xo'pmi? Yasaymiz.
کتا کن بولسن بطونده این کتا سنیسه ایمز سار بولده سوخ کشکولارده برنیشت موشکی باش بنا بولده جده سیغنشده قنی کتا که بولا قالینگلر قنی یورچو بنداخ شویرگی قویونه یغشتر بیرن ko'rsatganiga shukur, xush kelibsan. Nimaga baslar? Majlisda muammo bo'ldimi? Nimaga buncha shoshyapsan? Men qahva tayyorlab kelaman, o'tirib, keyin gaplashamiz, xo'pmi? Zaynab? Ovozingni eshitay dedim. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat aka bilan Ahmet xayolimdan ketmayapti. Faqat seni o'ylasamgina yaxshi bo'laman, xolos. Unda faqat men o'ylagin. Koshki o'z qo'limda bo'lsa. Yuragim hech ham xotirjam emas, Unur. Men borib Rahmat aka bilan gaplashaman va shundagina xotirjam bo'laman. Zaynab, o'sha odam ham o'g'lidan battar xavfli. Iltimos, u yerga yolg'iz o'zing borishingni xohlamayman. To'g'ri. Seni ham tushunaman. Lekin o'ziga biror nima qilib qo'ysa-chi, zarar yetkazsa-chi? Zaynab, iltimos deyapman. U yerga borishingni xohlamayman. Iltimos, quloq solgin. Xo'p. Mayli, gaplaringga kiraman. Qahvalar keldi. Sen uyda emasmisan? Yo'q, uyda emasman. Ishlar ko'payib ketibdi. Yo'qligimda sog' bo'lsin, asli ishlarimga qarab turdi. Uni yo'qlab qo'yay dedim. Ish bo'yicha gaplashish uchun biroz kech bo'lmadimi? Ya'ni, afsuski shunday, lekin nima ham qilardik, gaplashish kerak ekan. Shundoq ham ishga bormayotganim uchun xijolat edim. Tushunaman, men tufayli ishlaring oqsab qoldi. Unda o'chiraman telefonni, mayli, keyin gaplashamiz. Qara, yana o'zingni ayblashga tushding. Bunaqa qilmagin, xo'pmi? Seni yaxshi ko'raman. Zeynep bilan gaplashayotganmiding? Ha? Ortingdan qolmaydi, to'g'rimi? Biz Zeynep bilan yarashdik. Qolaversa, u emas. Men uning ortidan qolmayman. Tushunmadim. Qanaqasiga yarashasizlar? Yarashdingizlar? Haliyam orqasidan choptiradigan darajada senga bu qiz nima qildi o'zi? Sen nimalar qilyapsan-a? O'zingni bosib olsang-chi. Shuncha gap so'zdan keyin xuddi hech narsa bo'lmagandek qanaqasiga u bilan yarashasan, Onur? Men nima negasini bilmayman, faqat sevgan ayolimni yonida bo'lishni xohlayman. Sevgan ayoli? Sevgan ayolingmi? Senga munosib bo'lmagan bir yolg'onchi u. Ko'zlaringga qarab yolg'on gapiradi, Onur. Yolg'on gapiradi, nahotki shuni ko'rmayotgan bo'lsang. Asli, men haqiqatan ham tushunmayapman. O'zingni bosib olasanmi? Tushunmaysan. Bilmaysan, chunki so'qqirsan sen, so'qqir. O'sha qizning haqiqiy yuzini ko'ra olmaganingdan. Meni ham chinakam tuyg'ularimni ko'ra olmayapsan, Onur. Ya'ni men sen tomonga qadam qo'yish uchun bir necha yildan beri kutyapman, axir. Bir necha yildan beri kutyapman. Qochasan, quvaman, qo'rqasan. Yolg'iz boshim bilan burchakka o'tib kutyapman seni. Menga hech ham kelmaysan. Kelmayapsan, kelmayapsan, kelmayapsan. Asli. Kelmayapsan. Asli, iltimos, bunaqa qilma. Sen mening eng yaqin o'rtog'imsan. Har doim yaxshi do'st bo'lding menga. Oilalarimiz uchun bir o'yin o'ynadik. Hatto bu o'yinni sen topding. Do'stmizmi? Do'stmizmi? Sen haqiqatan ham senga qanday qaraganimni ko'rmaysanmi? O'sha qizga muhabbat bilan qaraganingda meni qalbim og'riganini ko'rmayapsanmi, Onur? Aslida men haqiqatan ham buni o'ylamagan ekanman. Menga aslo yolg'on gapirma. Yo'q. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Tushunmagan bo'lishing mumkin emas, Onur. Seni sevishimni bilmasliging mumkin emas. Bunday bo'lishi mumkin emas. Sen meni masxara qilyapsan. Seni xafa qilganim uchun meni kechirgin. Iltimos, meni afv etgin. Ishongim kelmaydi. Qanday eplashar ekan? Nima qilsa ham qilsin, faqat uni ko'rasan. Buni qanday uddalaydi u? Qanday qilib uddalayapti? Faqat
Шерифе, кетті рахмат. Қалгенін өзім бәжіріман. Майлы тубы ханым. Хайрлы түн. Хайрлы түн. Мадам екі үшінде екен, сенге тәйірлей деген сюрпризімні яқтырар мекен сән? Көрәміз нефесі. Бұ ертәкті сені орның ең еді. Бұны сенге яқшылап түшіндіріп қойамын. Ха. Judayam chiroyli bo'ldi. Bo'ldi, o'g'lim. Men bu ishlarni juda yaxshi ko'raman. Avval ham qurganmidingiz? Mushuk uyi nima ekan? Katta-katta uylar qurdim. Shuning uchun ham chiroyli bo'ldi. Ana ko'r. Sen charchadingmi, Nefisi? Yo'q, charchamadim. Charchaydigan darajada ishlamadik-ku. Siz ko'p narsa qildingiz. Judayam ko'p. Ipni menga berchi. Мана, мертна шарбат хам келді. Қаны мархамат. Музефер, бұл сені чайын шекерсіз. Мана. Неге шерефе алып келмеді? Қыз біраз чарчапты. Нама бопты, өзім ал барымын. Қолымге апшадымы дедім. Мархамат. Рахмат. Кетті рахмат. Яқымлы іштаха. Unda biroz tanaffus qilib, so'ngra davom ettiramiz, xo'pmi o'g'lim? Men faqat hislarimni qalbimga yashirdim. Doim kutardim, balki bir kun men senga qaragan nigohlar bilan sen ham menga qaraysan deb o'ylagandim. Lekin sen hech ham men senga qaragan nigohlar bilan menga hech ham qaramading. Men faqat umid bilan kutdim, bo'lmasa men hislarimga achinmasdim ham. Unur, asli sen nima qilyapsan o'zi? Iltimos o'zingga kel, sen hozir o'zingda emassan. Unur, men ortiq xohlamayman, chidolmayman. Men bu yoqda sen bilan bo'lishni xohlayman. Axir seni sevaman deyapman, Unur. Asli, sen o'zingda emassan, tushundingmi? Keyin gaplashamiz. Unur, iltimos ketib qolma, Unur, ketma. Men bilan qol, Unur, iltimos ketma. Asli, bo'ldi qiling. Asli. Asli, Unur, iltimos seni sevaman. Menga qara. Yuzimga qara. Yuzimga qara. Men Zeynepni sevaman. Men hech qachon seni o'ylagan narsalarni o'ylamadim. Biz sen bilan bo'la olmaymiz. Chunki Unur, bo'lishi mumkin emas. Unur, yo'q. Iltimos. Unur, ketma. Unur, iltimos. Unur, yo'q. Unur, ketma. Unur, ketma. Ketma, Unur. Unur, men seni sevaman, ketma. Unur, ketma, seni sevaman deyapman, ketma. Unur, ketma. Unur. Qizim, yuragim chiqib ketdi. Nimaga o'rningda turib ketding? Rahmon akani ko'rgani boraman. Qizim, yarim kechasi do'konda nima ishing bor? Voy, qo'y, boyaqish azasini tutsin. Qanaqasi? Ahmedning o'lganini hali hech kim bilmaydi. O'lmagan bo'lsa, unda qayerda? Sen ham endi qabul qilgin va yo'lingda davom et. Rahmon bey bir ilojini qilar, sen joyingda tinchgina o'tir. Oy, xush o'zida emas. Yana joniga qasd qilmoqchi bo'lsa-chi? Yo'q, men bu yerda o'tira olmayman, ketishim kerak. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima desam, baribir ketasan sen. Mayli, bora qol. Bor, lekin ko'p qolma, xo'pmi? Bor, qarab kel. Men yotaman. Mayli, mayli. Men borayotganda Sibellarni kiyib o'taman, balki u bilan birga borarman. Siz meni kutmang, yotib dam izoling. Xavotir olmang. Xo'pmi? Kim o'?